har narsa o'z vaqtini kutadi na gul vaqtidan avval ochiladi na quyosh o'z vaqtidan erta chiqadi sizga atalgan narsa albatta sizniki bo'ladi taqdirga bitilganidan esa qochib bo'lmaydi bugun sizga tanishtirmoqchi bo'lgan qahramonlar hayot faqat qayg'udan iborat emasligini biladi sabr qiladi chekinmaydi bulutli kunlardan keyin quyoshning chiqishiga ishonadi hamisha kimdandir kuch olib o'rganishga yana nimadandir zavqlanib yashashga o'zida kuch topa oladi ikki ming yilga baxtsiz tasodif bilan o'ng qo'limdan ayrilib qolganman sizham ko'rmoqchi bo'ldim akamlarni nechta qila 40 ta qilishingiz kerak dedimxo'jayinimiz qizlarni rad qilib uchta qiz bilan man yashamayman deb tashab ketgan ta'rif yo'q mafiya degan nima chiqqan edi shunday odamlar ham murojaat qilishgan o'zlari to'yga olib ketib xohlagan pulingizni beramiz kerak bo'lsa uy jihozlarini ham manga qilib beradigan bo'lishganda uncha xushlamaganlar boshida manimcha shu kasbni egasi bo'lsa kerak bo'lganku lekin noto'g'ri ish qilmadimikinlar ustozim deb ozgina xafa bo'lganman ayol faqat yemoq ichmoqqa kiyim kechakka ki turar joygagina muhtoj bo'lmaydi balki u achchiq iztiroblarni o'rnini bosadigan shirin so'zga hayotning ayovsiz zarbalaridan himoya qiladigan mehribon qo'lga mashaqqatlarni yoddan chiqarishga ko'maklasha oladigan qalbga ham muhtojdir ayol uchun dunyoni ostun ustun qilishingiz shart emas uning dunyosini boshiga qulatmasangiz bo'ldi unga sevgingizni isbotlashingiz ham shart emas sizga bo'lgan xatsiz ishonchini oyoq ostida ezg'ilamasangiz bas 83 yil turmushga chiqqanman qashqadaryo viloyati hmm. 6 yil yashaganmiz u yerda ikkita qizim bo'lgan keyin 89 yil toshkentga ko'chib kelganmiz egankeyin yana bitta qizli bo'lganman keyin birinchi xo'jayinimiz qizlarni rad qilib uchta qiz bilan man yashamayman deb uchinchi qizim o'n oylik chaqaloq paytida tashlab ketgan shundan keyin mustaqil yashaganman o'zim birinchi irrigatsiya institutiga ishga kirdim u farashlik <impleasure> qildim azgina. keyin azgina ishlar o'rganib laboratoriyalarga ishga kirdim tuproqshunoslik kafedrasida ishlaganman laborantka bo'lib keyin sekin sekin mashina pechatlarni o'rgandim xullas men shuna qilib o'zim iqtisodimga kerakli daromadlarni topib bolalarim bilan 6 yil yetti yil yashadim yolg'izlikda inson hayotdagi eng taqsinga loyiq holati bu yiqilganidan keyin o'zini o'nglay olishi hayotdagi eng katta yo'qotish esa umidning so'nishidir hayotda maqsadni aniqlab olish va unga yetishish uchun turli turlicha imkoniyatlar bo'ladi vaqt o'tishi bilan esa qachonlardir uddalab bo'lmas deb hisoblangan ishlarni ham bajara olganini anglab yetadi inobat topa ham taqdiriga yozilgan sinovlarni ayol boshi bilan martlarcha qabul qildi Ko'nda va yashash uchun o'ziga kuch topa oldi kichkina qizim ham ancha oyoqqa turib ancha o'ziga kelib ozgina sog'lig'i bo'lmadi orada uni astma bronx bilan kasal bo'lib qoldi uni davolatdim ancha qiyinchiliklar o'tdi onam keksay edi onamga aytishga judayam avaylardim onamni kuyunchak edi onam o'shaning uchun ularga aytmas edim shundan keyin akamga aytdim kichkina qizim og'ir mazasi bo'lmagandan keyin akam bittasiga aytdimki shunaqa qizim kasal davolatishim kerak ozgina moddiy yordam qilishdi inobat peshonasiga bitilgan sinovlarni yengishda uch qizidan kuch oldi ular uchun hammasini yengish kerakligini tushundi sabr esa asta sekin o'zining mevasini bera boshladi yana hayotga atrofdagilarga ishonishni boshladi keyin akamlar turmush qilishni taklif qildi yo qishloqqa kelgin yo turmush qilgin ovsinim bilan tanishganman hozirgi ovsinim bilan keyin ular orqali qaynog'am bilan tanishganman keyin bularni ular tavsiya qilgan qaynog'am keyin bularga aytgan shunaqa bitta ayol bor shunaqa bolalari yolg'iz shunaqa desa keyin to'qson oltinchi yil dekabrda tanishganmiz keyin to'qson yettinchi yil yozga chiqib turmush qurganmiz vaqt inson qo'lidagi eng qadrli sarmoya har bir kishining hayoti daqiqalarda hisoblanadi va uning ixtiyoridagi vaqt miqdoriga ko'ra uni qanday taqsimlash kishining o'z qo'lida bo'ladi mana shu vaqt mobaynida o'zingizga uzatilgan qo'lni dadil tuta olish mehrga muhtoj qalbga taskin ulashish dardiga malham bo'lish faqatgina ixtiyoringizdagilar bilan kifoyalanib qolmaganingizdan darak beradi da. endi ko'proq odamgarchilik yuzasidan ozgina mehrga muhtoj odam edi mehrga muhtojroq joylari bor edi gaplashganimda man sezgan qirralarim shu bo'lgan niyatim u ayol uchun emas man bolalar uchun olganman o'ziga ham aytaman man sen bolalaring uchun olganman man o'zimni nafsim uchun olmaganman ularni nima xohishi bo'lsa shunga harakat qilganman shuni qilib berishga shularni ko'nglni to'q qilishga kamchilik qilmaslikka qilib berganman xo'jayinimni odamgarchiligi borda odamni tushuni biladi harakat qiladi tushunishga qo'lidan kelgan yordamni ayamaydi Tarif yo'q har bir inson hayotida mo'jizalar bo'lishini xohlaydi uni kutib yashaydi siz uni qanday ko'rasiz aslida tongda oila davrasida baxtga sevgiga to'lib yashashning o'zi mo'jiza emasmi mo'jiza har soniyada har daqiqada har bir narsada har bir insonda ezgulikni ko'rishdir balki aslida hayot haqiqati shuki mo'jizani kutib emas uning ichida yashayotganingizni his etishdir ikki ming o'n sakkiz ozgina bezovta bo'lib qoldim nima ekan deb qidirsak onkologiya ekan kichkina qizimga bildirdim endi u sal odamni nima deydi yaqinroq qabul qiladim keyin unga hamma narsalarni tayinladim katta qizim o'zi operatsiya o'tkazgan edi unga hech narsa ham demay indamasdan xo'jayiniga jigar пересадка qilgan edi qo'limdan nima kelsa qilib berdim moddiy tomondan ham boshqa tomondan ham endi aytamanku u ayol manga man qilganimdan ming marta afzallik qilib qo'ygan operatsiyalar o'tkazdik yaxshi hozir agar oilada hamma narsa yetarli bo'lsa-yu, mehr muhabbat yetishmasa bora bora oila ichidan zil keta boshlaydi aksincha oilada mehr muhabbat yetarlicha bo'lsa-yu, moddiy ehtiyojlar bo'lsa ularga asta sekinlik bilan erishish mumkin sherali ota ham otasiz o'ksigan uch qizning boshini siladi inobat opaga umr yo'llarida hamroh bo'ldi uning birdan bir maqsadi qizlarni bekamu ko'z voyaga yetkazish kamolni ko'rish edi xolos nevaralarim to'qqizta hayotimdan roziligim yonimda yaqinlarim bor birinchi o'rinda hmm. bolalarim hammasi mani tushunadi xo'j yaxshi tushunadi kuyovlarim hammasi mehrli uchta i̇şte kuyov uch tomondan yordam qilishib o'g'limga yaqinda kelin tushirdik kenjaga allohga behisobk shukur qilaman charchadim demayman uff demayman eng yomon narsa ollohga behisob shukur shu bugun beryottimi shu bugungi hayot